İnsan huquqlari sohasida ta'lim global forumi Samarqand shahrining Buyuk Ipak yo'li turizm markazida bo'lib o'tmoqda. Bugun forumning 2-kuni. Bir necha daqiqalardan so'ng aynan shu binoda xorijlik ekspertlar ishtirokida yakuniy hujjat imzolanadi. Majlisda xorijiy ekspertlar fikri tinglangandan so'ng ishtirokchilarning taklif tavsiyalari asosida 2023-2025 yillarga mo'ljallangan yakuniy hujjat inson huquqlari sohasida ta'limni rivojlantirish bo'yicha Samarqand harakatlar rejasi qabul qilindi. Barcha global forum ishtirokchilariga minnatdorchilik bildiraman va mana shu hujjatni qabul qilganligini bir tarsaklar bilan kutib olsaydik. O'ylaymizki, bugungi qabul qilingan xalqaro hujjat bütün dünya mamlakatları, xususan inson huquqlarini himoya qiluvchi davlat, nodavlat tashkilotlar, alohida fuqarolar, ommaviy axborot vositalari yoki deylik xalqaro tashkilotlar, mintaqaviy tashkilotlar, nohukumat xalqaro tashkilotlarning ham asosiy hujjatiga aylantirsak xato bo'lmaydi. Dasturga muvofiq, forum so'ngida inson huquqlari uchun ko'krak nishoni va inson huquqlari sohasida ta'lim bo'yicha tanlov sovrindorlarini taqdirlash marosimi bo'lib o'tdi. So, it's also one of the recommendations that bugungi imzolangan hujjat asosan yoshlarni bandligini ta'minlashga qaratilgan bo'lib, unda yoshlarni jamiyatning asosiy bir bo'lagiga aylantirish g'oyasi ilgari surilgan. Bu hujjatni qabul qilishdan oldin ko'pchilikning takliflari eshitilib, yakuniy xulosa chiqarildi. Ushbu hujjat hamkorlikda imzolandi. Dunyoning nufuzli universitetlari inson huquqlari bo'yicha yetakchi professorlari ishtirokida mamlakatimizning yuridik ta'lim muassasalarida inson huquq huquqlari bo'yicha mahorat darslari o'tkazilishi ham rejalashtirilgan. Yopilishdan keyin Samarqand davlat universitetida biz master class, ya'ni mahorat darslarini o'tkazamiz.